yerda. Xudo xolisa bugun shiniraylarni tindirmayapmiz, mijozlarimiz mana xudo xolisa T30 qo'shbalandor aka tabriklayman. Assalomu alaykum. Sizlarga yaxshi charchamayapsiz. Tegidan shonli o'tirsin, yaxshi kunlik xizmatchisi. T30 qo'shbalandor ishda xudo xolisa qattiq xizmat qiladi endi mashina. Xudo xolisa ko'ramiz shu yerda viloyatda. Toshkent, xullas respublika bo'yicha xizmat ko'radi. Yuk tashiydigan avtomobillarimiz mana sotuvda tayyor, murojaat qilsangiz bo'ladi. Polni necha kunda ishlarni bitirishdi? Bir kunda polni bak benzin quyishdimi? Mana polni bak benzin ham quyib, yoqdimi bolliqchanaga joni sog' bo'lsin. Asosiysi ko'nglingiz to'q bo'lsa, xursandmiz bizlarni tanlaganingizda. Agar sizning nomingizdan yana klient kelsa, ikkinchi, misol uchun birorta tanishingiz maslahat bersangiz, mashinangizni moyni almashtirishni ham tekin qilib beramiz. Misol uchun birorta tanishingiz olaman deb, sizning nomingizdan men sizga biroz yetirib qo'ysangiz, moyingizni ham, moy almashtirishingizni ham tekin qilib beramiz. Aka, joni sog' bo'lsin, tabriklayman, yaxshi kuninglar xizmatchisi. Akalar tabriklayman, yaxshi kuninglar xizmatchisi. Xudo xolisa. Rahmat. Mana menejerimiz Ozodbekga alohida rahmat. Bir kunda ishimizni bitirib berdi. Gap yo'q. Xudo xolisa, asosan mijozimiz xursand, tegidan shonli o'tsa, yaxshi kuninglar xizmatchisi. Rahmat. Kimga shu avtomobilga kelsa, murojaat qilaverasizlar.